yana hali o'zidan baquvvat bolalar bilan urushib yoradigan oshnam haqida-da. Aytayapman-da, men aytgancha ishtangiz hozir yana kim bilan urushdingiz? Hali paypag'idan Rolls-Royce keladigan bolalar bilan yana urushib qo'ydingizmi desam, "Ha, yo'q, nimaga osna?" deydi. "Mot telefon qilishyapti do'st. Ha, telefon qilsa olmay qo'y. Mikrovalnovkamga qilishyapti dodir. 7 ta 0 ekan nomeri. Kim bilan urushding yana?" Ha, 7 ta 0 dan cho'tish kerak emas, u oddiy raqam u. Pulga sotib olsa, 7 ta 0 raqamda emas, harfda yozilgan. Dodir, tushunyapsan qanaqa odamlar bilan urushayotgan edi bu. Osna hozir 2 Damas odam keladi oldimizga. 2 ta Damas ko'tarib kelishadi, Damasning ichida kelishmaydi. Nima qilamiz hozir? Yo'li bor, osna yo'lini topamiz deydi. Yo'lini topamiz, to'g'ri. Astrixmi, Abirixda haligi damlamasidan zakaz qilishimiz kerak. Ashunda bir eplab chiqib ketsak bo'ladi. Boshqachasiga yo'q iloji. O'zingni o'lganga solishni bilasan, men bilaman. Osna deydi, men bilardim deydi. Umar Hayyom o'zi to'g'ri aytgan. To'g'ri kelgan odam bilan qorin to'ygizganda yakka o'zing ochayotganing yaxshi deb beyat. To'g'ri kelgan odam sensan bu dunyoda deb. Bor, bekin.